Qadrli yurtdoshlar, xabaringiz bor, rasman 1-sentyabrdan maktab va bog'chalar oldidagi radarlar 30 tezlikka urib boshladi. Yo'llarda xabarli bo'lamiz, 30 tezlikka endi radarlar ham urib boshlaydi. Antiradarlarınız bo'lsa, срочный прошивка larni qildirib olinglar. Biz hozir Xonqadamiz. Xonqada 36 maktabning oldida avval bu yerda tezlik 50 edi. 50 tezlikka kordon radar debdi. Endi radarni oldina 30 знак qo'yildi. Bu знак imiz endi radarimiz 30 ga tushdimi, tushmadimi, sizlar bilan hozir test etib ko'ramiz. Shu yerda 50 km tezlikda harakat etamiz. Agar bizlarga xat keladigan bo'lsa, haqiqatdan ham bir radarimiz 30 ga tushgan bo'ladi. Hozir sizlar bilan test etib ko'ramiz. E'tibor bering, bu yerda 50 знак ka radar debdi. Bu avvaldan bor edi, kordon radar. Endi shuni oldina 30 знак qurdilar. Tezlikimizni 50 km tezlikimizni oshiramiz. Bizlar 50 da xat kelmaydi. И agar urib boshlagan bo'lsa, 50 da bizlarga xat kelishi kerak. Bunda turibdi, kordon radar urib turibdi, shaqirdatib. Agar bizlarga 2 kun ichida xat keladigan bo'lsa, haqiqatdan ham 30 ga urib boshlagan bo'ladi birodarimiz. Agar xat kelmaydigan bo'lsa, значит hali 30 ga tushirilmagan, 50 da turgan bo'ladi birodar. Xonqadagi shu maktabning oldidagi radar. Buni chatib bilamiz, Temurbek. Xudo xohlasa shu xat keladi-ku. Keladi. Результат ini 2 kundan keyin Instagramda hammangizga namoyon qilib beramiz, mijozlarimiz. Результат ini kuting.